Hammaga assalomu alaykum qizlar. Bugun sizlar bilan birgalikda birinchi tayyorlaymiz. Kerakli masalliqlar shu 1 piyola, bizda piyola yo'q. 1 piyola yog', 2 ta tuxum, 5 qoshiq shakar, keyin o'sha qoshiq ichida yarim choy qoshiqchada tuz, keyin un, 1 litr sut kerak bo'ladi. Kimda qancha masala bo'lsa, kamaytirib, ko'paytirib qilishi mumkin. Kimda oilasida odam ko'p kamligiga qarab tog'orachamizni avvalab ichiga sut solib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shu 1 litr sutimizni solib oldik. Endi 1 litr sutimizga choy qoshiqchada tuz, shakar, tuxumni chaqib solamiz. Bularni yaxshilab aralashtiramiz. Sut issiq bo'lishi kerak. Birinchiga har doim sutda issiq solinsa juda ham teshik-teshiklari ko'payib, rosa chiroyli chiqadi. Yog'idan eng katta siri ko'proq yog' solish kerak. Suti issiq bo'lishi kerak har doim. Aralashtirib olib, endi yog' solamiz. Yana aralashtirib olib, endi un solamiz. Unda birdaniga ko'p solish kerak emas, kam-kamdan solamiz. Mana unda savoldan shunaqa ko'rinishda bo'lishi kerak buni xamiri. 1 litr sutga 12 qoshiq un solinadi, katta qoshiqda. Shunaqa qilib buni endi bir 10-15 minutga ustini yopib olib qo'yamiz. Keyin yana bir vinchik bilan aralashtirib olib pishirishdan oldin keyin pishiramiz. Buni chekkaga olib qo'yamiz hozir. Tavaga ozgina yog' solib olamiz. Shunday kamgina 15 minutdan o'tgandan keyin pishirishni boshladik. Kızardı. Pişirganlarimiz teshikchasi shunaqa ko'p bo'lib chiqadi. Har bittasini pishirganimizda 30 sekunddan qizitib olamiz tavani. Qizimasa, skarovodka qizimasa, teshikchalari mana shunaqa bo'lib chiqadi. Men hozir qizdirmay soldim, ko'rsatish uchun. Agar qizitib solinsa, teshikchalari tavani qiziganiga ham bog'liq juda ham katta.